bugungi dasturimizda. AQSh razvedkasidan Kongressga qanday ogohlantirishlar? Amerikalik oilalar Ukrainaga yordam berishni so'ramoqda. Jasoratli ayol xalqaro sovrini bu yil kimga buyurdi? Qo'ziqorinlar o'rmonlarni yong'indan asraydi. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Nabahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Amerika poytaxtida bahor nafasi, lekin biz hozir yonida turgan Kongressda o'ziga xos salbiy kayfiyat hukmron. Chunki shu kunlarda AQSh razvedkasi qonunchilarni kelajakdagi va ayni damdagi tahdidlar haqida ogohlantirdi. Ulardan biri shundan iboratki, agar Ukraina hozirgi urushda Rossiyaga boy bersa, ya'ni Kreml ustun keladigan bo'lsa, bu AQShga mislsiz qimmatga tushadi. O'q-dori va qurollardan umidvor Ukraina armiyasi AQSh yordamisiz zaiflashmoqda. AQSh Senati ma'qullagan 60 milliard dollarlik yordam paketi vakillar palatasida ovozga qo'yilmaydi, deydi spiker Mayk Jonson. Senatorlar yordamni uzish jiddiy xato bo'lishidan ogohlantirmoqda. Vakillar palatasining Rossiya agressiyasiga qarshi Ukrainani qo'llab-quvvatlashga doir qonun loyihasini hatto ko'rib chiqishdan bosh tortishi milliy xavfsizlik bobida eng kaltabin qaror bo'ladi, deydi senator Mark Warner. AQSh razvedkasi 11 mart kuni taqdim etgan global tahdidlarga doir hisobotda Vladimir Putin G'arbning Ukrainaga yordami zaiflashishini kutib payt poylayotgani aytiladi. Ayni damda Ukraina, Yevropa xavfsizligi va Amerikaning uzoq muddatli global manfaatlari favqulodda muhim chorahada turibdi. Kongress qo'shimcha yordamni ma'qullasa, Ukrainaning strategik muvaffaqiyati va Vladimir Putinning strategik mag'lubiyatini kafolatlash mumkin bo'ladi, deydi rasmiy. Xorijiy yordam to'g'risidagi qonun loyihasida Hind Tinch okeani mamlakatlarini Xitoy agressiyasiga qarshi dastaklash ham nazarda tutilgan. Razvedka xizmati rahbari Pekin kelasi yillarda agressiyani kuchaytirishidan ogohlantirmoqda. Pekin qo'shnilarini harbiy kuch bilan qo'rqitishda davom etadi va mintaqada jarayonlar Xitoy manfaatlariga muvofiq shakllanishi uchun intiladi. Xitoy ilg'or platformalar, yangi texnologiyalarni joriy qilib, Tayvanga alohida e'tibor qaratgan holda salohiyatini oshiradi, deydi rasmiy. Vakillar palatasining respublikachilari AQSh Meksika chegarasida xavfsizlik oshirilmaguncha xorijiy yordamga oid qonun qabul qilinmasligini aytadi. Mashaqqat bilan to'langan soliqlarni 8000 km olisga yo'llar ekanmiz, chegaramiz lang ochiq. Ko'chalarimizda AQSh fuqarolari o'ldirilmoqda. Mana bu haqiqiy muammo, deydi qonunchi. Qonun loyihasida Isroil hukumati va G'azoga gumanitar yordam uchun 14 milliard dollar ajratish ham nazarda tutilgan. Quyi palata demokratlari va ayrim respublikachilar loyihani ovozga qo'yish yo'llarini izlamoqda. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun. Oq uyga ko'ra, Ukraina va Rossiya orasidagi qonli janglarda Amerika askarlari xizmat qilmayapti. Lekin frontda bir necha amerikalik halok bo'lgan shu kungacha va ularning oilalari ayni damlarda qonunchilar bilan gaplashib, ulardan madad so'ramoqda. Xususan, Ukrainaga yordam bering deya iltijo qilmoqda. Andrew Weber, Afg'oniston va Iroqda xizmat qilgan harbiy. 2016 yilda kapitan unvoni bilan nafaqaga chiqqan. U Shimoli-Sharqiy universitetni tamomlab, korporativ yurist sifatida ishlayotgan edi. Ammo Rossiya Ukrainaga bostirib kirgach, Kiyevga jo'nab ketdi. 40 yoshli Andrew 2023 yilda Donetsk viloyatida halok bo'ldi.
Andrew despised Vladimir Putin. O'g'lim Putindan ham, uning rejimidan ham nafratlanardi. Uning bosqinchiligi global demokratiya, umuman dunyo uchun katta tahdid deya kurashdi, deydi Andrewning onasi Karla Weber. 28 yoshli Lance Lawrence. U ham Donetsk yaqinida o'lgan. Ukrainada pulemyotchi edi. AQSh dengiz piyoda kuchlarida xizmat qilgan Lawrence terrorizmga qarshi global kurash va boshqa medallar sohibi edi. O'g'lim Ukrainani yaxshi ko'rardi. Urush tugasa, Ukraina fuqaroligini olmoqchi edi. Uyga qaytishni xohlamas edi, deydi uning onasi Terry Lawrence. Ukrainaga xavfsiz yo'l tashkilotiga ko'ra, yuzlab amerikaliklar Ukraina qurolli kuchlari safida jang qilib, kamida 30 nafari halok bo'lgan. Yaralanib AQShga qaytganlari ham bor, ammo ular Ukrainaga qaytishni istaydi. Jumladan mana bu askar. Xavfsizlik nuqtai nazaridan uning yuzini ko'rsatmaymiz. Afg'onistonda bizga havo kuchlari yordam berib turardi. Logistika yaxshi yo'lga qo'yilgan edi. Bizga nimaiki kerak bo'lsa yetkazib berishardi. Ukrainada oz resurs bilan ko'p ishni uddalashyapti, deydi amerikalik ko'ngilli askar. Bu askarlar bir guruh bo'lib kongressga bordi. Qonunchilardan Kiyevga yordamni davom ettirishni so'rash uchun. Velo Andrewsning o'g'li Cooper dengiz kuchlarida xizmat qilgan. U ham Ukraina urushida halok bo'ldi. Ukrainada nima bo'layotganini anglab, 24 yoshida jang maydonida jonini fido qildi. AQShda hukumatda o'tirganlar nima haqida o'ylayapti, deydi ona. Washingtonga tashrifni Weatherman jamg'armasi tashkillashtirgan. Urushda qatnashganlarni bir davraga to'pladik. Ular bir-biriga suyansin, o'z jamiyatiga ega bo'lsin, yolg'izlanmasin. Ikkinchidan, hali hech kim Ukrainada xizmat qilgan amerikalik askarlar delegatsiyasini Washingtonga olib kelmagan edi, deydi fond rahbarlaridan biri David Bramlett. Weatherman jamg'armasi yaralangan ko'ngillilarni Ukrainadan evakuatsiya qilish, halok bo'lganlar jasadini vataniga qaytarish bilan ham shug'ullanadi. 2022-yil Xarkovda xorijiy legionda xizmat qilganman. O'shanda safdoshlarimdan biri yaralangan. Xayriya fondining ko'magi bilan u Polshada davolandi. Bir umr minnatdorman, deydi Bremlet. AQSh Senati Ukraina, Isroil va Tayvan uchun 95 milliard dollarlik yordam loyihasini allaqachon tasdiqlagan. Ukrainada jang qilgan amerikalik ko'ngillilar vakillar palatasini ham loyihaga ovoz berib, uni qabul qilishga chaqirmoqda. Katerina Lisunova, Farog'i Teshbekova, Amerika ovozi uchun. Mart Qo'shma Shtatlarda xotin-qizlar oyi va bu davrda AQSh Davlat Departamenti dunyo bo'ylab jasoratli ayollarni mukofotlaydi. Xo'sh, bu yil bu sovrin kimga nasib etdi? Dushanba kuni AQSh birinchi xonimi Jill Biden va davlat kotibi Anthony Blinken Oq uyda matonatli ayol xalqaro mukofotini o'z egalariga topshirdi. They're advocating for domestic workers in Bangladesh. Bu ayollar Bangladeshda ishchilar, Afg'onistonda nogironlarni himoya qilmoqda, Ugandada korrupsiyani fosh qilib, Yaponiyada jinsiy zo'ravonlikka qarshi kurashmoqda, Bosniya va Gertsegovinada bolalar himoyasi, Belarusda demokratiya uchun kurashmoqda, dedi Blinken. Adolat yo'lida kurashayotgan ayollar ovozi bo'g'ilmasligi kerak, deydi AQSh birinchi xonimi. Your great acts of courage. Sizning matonatingiz boshqalar jasoratini ham uyg'otadi. Shuurimizda yangrayotgan kelajak qo'shig'i bizni adolat va ozodlik himoyachisiga aylantiradi, dedi Jill Biden. Sovrindorlar orasida Eronlik Farida Baluch ham bor. Baluch Amerika ovozi yaratgan hujjatli film qahramoni. U hayotini xavf ostiga qo'yib, Eronning Siston va Balujiston viloyatidagi kamsonli balujlarning poymol etilayotgan huquqlari uchun kurashmoqda. Gambiyalik sovrindor ayol jinsiy a'zolarini kesish va bichishga qarshi kurashi haqida so'zlaydi. Ayollar jinsiy a'zolarini kesishga qarshi kurash BMT taraqqiyot dasturida inobatga olingan. Joriy yil 4.4 million ayol ana shunday xatar bilan yuzlashmoqda, dedi u.
Washington'da 11 ayol şahsan taqdirlandi. Biroq Kuba hukumatı dissident Marta Kabellonning mukofotni olish uchun AQShga borishiga yo'l qo'ymadi. Oq uy vakili Emmy Ruiz Nikaraguada siyosiy mahkumlar safida o'tgan yil ozod etilgan 9 nafar ayolni sirtdan olqishladi. All fighting tirelessly. Ular korrupsiya, repressiya, diskriminatsiya va ta'qiblarga qarshi to'xtovsiz kurashmoqda, dedi Ruiz. Mehmon ayollar AQShda oliy darajadagi tadbirlarda nutq so'zlaydi, jamoatchilik faollari bilan uchrashadi. Los-Anjelesda maslakdosh ayollar o'rtasida hamkorlik o'rnatiladi. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun. Ormonlarda chiqadigan tabiiy yong'inlar Amerika uchun azaldan bosh og'riq. Har yili milliardlab dollar sarflanadi, isrof qilinadi ko'p hollarda. Olimlar hozirga kelib qo'ziqorinlarni bu kurashda ishga solmoqda. Qanday qilib deb qiziqayotgan bo'lsangiz, navbatdagi lavhamizni albatta tomosha qiling. Dunyo bo'ylab o'rmon yong'inlari halokatli tus olib bormoqda. AQShning Colorado shtatida daraxtlarning tozalangan shoxshabbasi yong'in xavfini oshiryapti. Ularni tashish esa qimmatga tushadi. Boulder shahri yaqinidagi o'rmonchilar o'lik daraxtni tez yo'q qilishning tabiiy usulini sinovdan o'tkazmoqda. Bu zamburug' usuli. So some of these wood chips that you see behind us we Siz orqada ko'rib turgan yog'och parchalarini yong'inni bartaraf etishga yordam beradigan qo'ziqorinlar uchun xayriya qildik, deydi Aron ismli o'rmonchi. Boulder Mushroom Mikologiya markazida Zack Hedstrom o'nlab idishlarda mahalliy va yovvoyi qo'ziqorinlarni yetishtirmoqda. We culture these strains out of our environment. Biz bu shtammlarni tabiatdan yig'ib laboratoriyamizda alohida ajratib olamiz. Keyin ulardan foydalanish usullarini o'rganamiz, deydi markaz asoschisi. Hedstrom jamoasi yuzlab qoplardagi aralashmaga kichik dozalarni qo'shadi. Bir necha kun ichida qoplar qo'ziqorin ildizlari bilan to'ladi. O'rmonchi Jeff Ravage ilgari ulkan yog'och parchalari bo'lgan tepalikni ko'rsatadi. Bu uyim mahalliy yovvoyi qo'ziqorinlar yordamida yo'q qilindi. It took 2 years to do what would take nature. Tabiat uchun 20-50 yil ketadigan ishni 2 yilda bajardik. Bu tabiiy jarayondan 10 barobar tez degani, deydi u. Tez ko'payib ketuvchi turlardan qochish uchun Ravage mahalliy zamburug'lardan foydalanyapti. To'g'ri amalga oshirilsa, yog'och uyumlari o'rnida yonmaydigan va bezarar chiqit paydo bo'ladi. It's not rancid. It's not Hidi achchiq emas, yog'och ham emas. Ajoyib tuproqni eslatadi, deydi u. Qo'ziqorin ilmini o'zlashtirayotgan faollar bu loyiha har qanday joyda yovvoyi yong'in xavfi bilan yuzlashayotgan odamlarga yordam berishidan umidvor. Shelley Schlender, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun. Ob-hayot va atrof muhit Markaziy Osiyo uchun ham yaqin kelajakda eng dolzarb masalalardan biri bo'ladi. Vashingtondan turib ham, Toshkentdan ham qolaversa, Markaziy Osiyoning boshqa poytaxtlaridan ham shuni anglash hozirda juda oson. Tafsilotlar bilan saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda tanishib boring, tahliliy maqolalar, suhbatlar bilan. Bu ko'rsatuvimiz esa davom etadi. AQShdagi chet ellik talabalar bu yerdagi ta'lim haqida nima deydi? Okean suvlarini tozalash global masala. Shuningdek, biznes. Marjon qoyalari yemirila boshlagan. Tiklash mumkinmi? Dashtdagi san'at ko'rgazmasi. Kaliforniyaning Coachella vodiysida. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi telekanalini tomosha qilyapsiz. Bu mamlakat bo'ylab yuzlab ming xorijiy talaba bor. Vashingtonga qo'shni Maryland shtatidagi Maryland universitetida masalan, ulardan kamida 5000 ga tahsil oladi. Amerika ovozi yaqinda bu yoshlar bilan bir davrada o'tirib, Amerikada olinayotgan ta'lim sifati va undan keyingi maqsadlar haqida gaplashdi. Kemi Busari, nigeriyalik jurnalist.
dunyoga mashhur professorlardan saboq olish uchun AQShga kelganini aytadi. I looked through the faculty and I saw professors. Fakultet va uning avval jurnalist bo'lgan professorlari haqida ma'lumot to'pladim. Maryland universitetiga kelishimdan bexabar yillarimda ayrim professorlarning ilmiy ishlari bilan tanishgan ekanman, deydi Busari. That I'll end up at the University of Maryland. Hindistonlik talaba Himanshu Surve telekommunikatsiya yo'nalishida AQShdagi tahsili boshqa mamlakatlardagidan ko'ra amaliyotga ancha yaqin ekanini aytadi. AQShda ixtisoslik mashg'ulotlari yaxshi yo'lga qo'yilgan. Nazariyadan ko'ra amaliyotga e'tibor ko'proq. Ish o'rganish shu yerdan boshlanadi, deydi u. Relate what you're learning over here. Maryland Universitetining xalqaro talabalar bilan aloqalar xizmati direktori o'rinbosari J.D. Heckman Boss xorijlik yoshlarining tajribali yordamchisi. Uning aytishicha, xorijlik bitiruvchi talabalar AQShda ishlash imkoniyati borligi uchun ham ta'limni davom ettirishga intiladi. These typically are 20 hours a week commitments to your department. Magistratura yoki doktorantura bosqichida talabalar o'zlari biriktirilgan bo'limda haftasiga 20 soat ishlashi, professor yoki tadqiqotchilarga assistentlik qilishi, shu tariqa ta'lim uchun to'lovni hal etishi mumkin, deydi u. You would receive tuition remission, which means you're not paying any tuition. Heckman Boz AQShda tahsil olish istagidagi xorijlik talabalarni qator yumushlar kutib turishini aytadi. Xususan, ijara shartnomalari, xonadoshlarini topish, tibbiy sug'urta, viza, bankda hisob raqamini ochish, ishlashga ruxsat olish uchun tegishli idoraga murojaat qilish shular jumlasidan. As an international students, I would say that xorijlik talaba sifatida boshpana, afzalroq bank va mobil aloqa xizmatini topish qiyin bo'ldi. Qay biri ma'qulligi bizga qorong'u edi, deydi Himanshu. It's very difficult to know what things are good for us. The key is try to harakatni ertaroq boshlash kerak. Men bank hisob raqami, tibbiy sug'urta va mehnat qilish huquqi uchun o'qish boshlanishidan ancha avval murojaat qilganman, deydi Kemi. Applying for the social security card. Heckman Boz universitet xorijlik talabalarining AQSh hayotiga moslashib olishi uchun zarur bo'lgan barcha resurslarni taqdim etishini aytadi. COVID-19 pandemiyasi davrida universitet xalqaro talabalarga onlayn xizmat ko'rsatgan. Because of the pandemic, we're able to reach to students. Pandemiya tufayli AQShga kelishni o'z vatanida kutayotgan talabalarga turar joy, tibbiy sug'urta va haydovchilik guvohnomasini olishga doir barcha ko'rsatma va ma'lumotlarni taqdim etganmiz, deydi Heckman Boss. Uning aytishicha, erta tayyorgarlik talabaning okean ortidagi muammolarini kamaytiradi va vaqtini tejaydi. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun. Ekologik ogohlik global targ'ibot darajasida avj olar ekan, okeanlarni tozalash ham asosiy vazifalardan biri va bunda ilg'or texnologiya ishga solinmoqda. Los-Anjeles portida amalga oshirilayotgan pilot loyiha okeandan yiliga 1000 tonnagacha uglerodni olib tashlashi mumkin. U Capture startup firmasi tomonidan boshqarilmoqda. The ocean's huge. Covers 70% of the surface of the planet. Okean juda katta. U sayyora yuzasining 70%ini egallaydi. Agar biz atmosferadagi zararli gazni olib tashlash uchun okeandan foydalanish mumkinligini ko'rsata olsak, bu juda katta potensial bo'ladi, deydi kompaniya rahbari Steve Oldham. Okeanlar allaqachon atmosferadagi karbonat angidridning 3dan 1 qismini o'zlashtirmoqda, deydi startup asoschilaridan biri Gary Atwater. If we can undo that ocean acidification by agar okean suvini dekarbonizatsiya qilish orqali okeanning kislotalanishini bartaraf eta olsak, sirtdagi suv karbonat angidridni yanada ko'proq tortib olish vositasiga aylanadi, deydi u. Capture tizimi faqat elektr va sho'r suvdan foydalanadi. Los-Anjelesdagi natijalarga asoslanib, kompaniya Norvegiyada yiliga 1000 tonna uglerod tortib oladigan zavod qurishni rejalamoqda. Iqlim o'zgarishini sezilarli darajada sekinlashtirish uchun okeanlardan milliardlab tonna zararli chiqindini olib tashlashimiz kerak, deydi kompaniya asoschilari. Nowadays as we use fossil fuels and we emit CO2 into qazib olinadigan yoqilg'idan foydalanar ekanmiz, atmosferaga har yili 40 gigatonna karbonat angidrid chiqaryapmiz. Bu atmosferada chiqindilarning to'planishi va ko'payishiga olib keladi. Biz buning aksini qilishimiz kerak. Bu juda katta ish.
prototiplarini ishlab chiqarib, keyin biz kattaroq miqyosga chiqamiz. Captura'ning missiyasi shu, deydi Edwater. So that in fact is the mission of Captura. Startup rahbarlarining ta'kidlashicha, bu kabi texnologiyalar oldidagi eng katta qiyinchilik iqlimdagi o'zgarishlarga mos ravishda tez ishlay olishdir. Jeniya Dulot, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun. Tabiat iqlim shu qadar buzilganki, suv ostidagi marjon qoyalari ham yemirilib bormoqda va ularni asrab avaylash hozirda o'ziga xos biznes. Marjon qoyalari xavf ostida. Okean suvlarining tez isishi marjonlarning rekord darajada nobud bo'lishiga sabab bo'lmoqda. Arkirif tabiat texnologiyalari kompaniyasi bu muammoga okean tubiga 3 o'lchamli rif plitkalarini o'rnatish bilan javob bermoqda. Bu texnologiya yangi marjonlarning o'sishiga yordam beradi. Biz ularni g'avvoslar yordamida okean tubiga tushiramiz. Keyin uning ustiga marjon parchalarini joylashtiramiz, deydi kompaniya asoschilaridan biri Deniz Tekerek. A diver can essentially deploy up to about 40 square meters in a single day. By themselves. G'avvos bir kunda 40 kvadrat metrgacha bo'lgan maydonga rif ekishi mumkin. Gonkongdagi joyimizda plitkalar o'rnatganimizdan 3 yil o'tgach, marjonlarning 95% yashab qoldi va bu juda yuqori ko'rsatkich, deydi Tekerek. Bu kabi qayta tiklash loyihalari juda muhim, chunki ba'zi olimlarning fikricha, iqlim o'zgarishi sababli so'nggi 30 yil ichida marjonlarning yarmi boy berilgan. Agar marjonlar yo'qolsa, bu okeandagi va undan tashqaridagi hayotga halokatli ta'sir ko'rsatadi. Marjon riflari qirg'oqlarni himoya qiladi. Suvdagi biologik xilma-xillikni saqlaydi va dengiz hayoti uchun muhimdir. Markaziy Amerikada Kosta-Rika marjonlarini ko'paytirish loyihasi doirasida yovvoyi tabiatdan marjonning kichik bo'laklari olinib, kerakli joylarda qayta ekish uchun o'stirilmoqda. Olimlar marjon parchalari qayerdan kelganini kuzatib borish va eng chidamlisini topish uchun oddiy texnologiyadan foydalanmoqda. Biz marjonlarimizni kelajakda qayerga joylashtirishimiz haqida iloji boricha ko'proq ma'lumot yig'ish uchun ularni harorat sensorlari va monitoring kabi jihozlar bilan kuzatib boramiz, deydi loyiha direktori Giovanni Kleypas. Kleypasning aytishicha, unga umid berayotgan narsa marjonlarning chidamliligi va moslashish qobiliyatidir. Julia Tabo, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun. Insoniyat hayotini san'atsiz, ijodsiz tasavvur qilish qiyin. Hatto odam qadami kam yetadigan joylarda ham. Kaliforniya shtatining Coachella dashligida yaqinda o'ziga xos ko'rgazma tashkil etildi. Desert X loyihasi cho'l zonasida san'at asarlarini yaratishga xizmat qiladi. Hunarmand san'atkorlar landshaftni zirak nigoh bilan o'rgangan. Hamma ham ilg'amaydigan ekologik, siyosiy va tarixiy jihatlarni ilg'agan. Asarlar shu cho'lning o'zida yaratilgan, deydi loyiha direktori. So the piece sort of started with experimenting with blocks and units to construct. Ijodim bloklar va turli predmetlardan figurali yodgorliklar yaratish tajribasidan boshlangan. Konteynerlar esa dunyo bo'ylab harakatda. Bu bizning global qaramligimizni ifodalaydi. Tovarlar va servislar karvonining temir yo'llar va magistrallar bo'ylab harakatini aks ettiradi. Bu harakat iste'mol bozori arteriyalaridagi harakatga o'xshaydi. Uyqudagi figura ham san'at tarixida majoziy ma'noga ega. Ko'proq janubi-sharqiy Osiyoda keng tarqalgan, uzunligi 100 metrdan oshadigan uyqudagi buddaga aloqador. Afsuski, uyqudagi maxluq uyg'onishi va vayronagarchilikni boshlashi mumkin. Ayni biz iqlim o'zgarishi bilan yuzlashganimiz kabi, deydi ijodkor. Number 1225 Chainlink is a work that is very much inspired by Panjaralar asari Palm Springs'da o'tgan vaqtlarimda ilhom bag'ishlagan. U yerda shunday to'siqlar ko'p edi. Simlarning kunda jilolanishi meni rom etgan. Ular ba'zan aniq ranglarda, ba'zan noaniq, ba'zan lahzalik jilo bilan ko'zni qamashtiradi, deydi muallif. Really kind of ephemeral and quite beautiful. I think more and more people are
Nazarımda ko'plab odamlar asarlar bilan muzey devorlaridan tashqarida tanishishni istamoqda. Bizning harakatimizga ham shu g'oya asos bo'lgan. Kimsasiz hududda san'at asarini his qilish shaxsan sizgagina bog'liq yagona hissiyot. Bu hissiyot har kimda har xil kechadi, deydi Wakefield. It's something that only you can have and it's different for everyone. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun. Endi esa siz bilan Amerikaning shimoli-sharqiy shtati menga yo'l olamiz, Kanada biqiniga. Bu shtat ham o'z go'zalligi bilan, tabiati bilan xususan har yili millionlab sayyohlarni jalb qiladi. Amerikaliklar nazarida bu yilgi prezident saylov kampaniyasi u qadar qizg'in emas. Siyosiy raqobat kutilganidek emas, deydi ular. Biz bu jarayonni O'zbekistondagi anhor.uz sayti bilan hamkorlikda yoritayapmiz. U sahifada va bizning sahifamizda, shuningdek ijtimoiy tarmoqlarda mana shu tahliliy materiallarimiz bilan tanishib borishingiz mumkin. Bugungi ko'rsatuvimizni shu yerda yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Siz bilan xayrlashar ekanman. O'zingizga va oilangizga sihat, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik va xushxabarlar tilab qolaman. Vashingtondan men Navbahor Imamova. Omon bo'ling.